Magazinimizga Nilufar opa kelgan ekanlar, shunaqa komplektlarni hozir o'zlari ko'ryaptilar. Ikki xil Yangi цвет bor modellar. ekan, a? Сумочка si bilan клатч. Uch xil цвет da: oq, qora, бежевый si bo'ladi. Вообще dahshat, qaranglar. Yarashganini qarang o'zizga. Обалдеть, вообще. Bu yil trendda bu. Tutti magazinida bor, kelaverasizlar. Nilufar opa, yana qorasini ham taqib ko'rdingiz, qanaqa ekan qorasi? Chiroyli. Endi bilmayman. O'zi hammasi ham chiroyli. Tashqaridan qanaqa ko'rinadi, lekin menga yoqyapti. Zo'r. Такой удобный, yengil пушинка. Пушинка. Shirincha narsa ekan. Uch xil, to'rt xil narsa oldim. Bugungi покупка larimdan xursandman. Dutida man o'ylaganimdan ziyoda assortiment bor ekan va umuman hozir sumkalarni bitta sumka uchun kelgandim, to'rtta narsa olyapman, to'g'risi. Xursandman bugun alohida vaqt qilib Yaxshilikka xizmat chiqqanimga olayotgan и narsalaringiz. Har xil zo'r narsalar menga taklif qilganlaringga va taklif qilgan narsalaringiz hammasi bomba. Narxlari ham zo'r. Sizga ham rahmat. Rahmat.